Xodda aka. Yana bayram qoladimi? Nima bahona qilsam? Ha. O'lla, ketaveringlar. Voy, Sitor, qalaysan? Voy, avtobusda yuribsizmi hali? Nima? Voy, tinchlikmi? Ayo, o'sha avtobus yurgan paytlarim esimga tushib ketdi. Ha, yo'q, e. Hozirchi? Hozir shimimni qoqishim uchun avtobuslar kelib to'xtab turadi. Данный момент Qoddisga borman. Ha, yo'q, e. Unaqada hozir zo'r mashinada yursangiz kerak, a? A, moshinimmi? Mana. O, haval oldingizmi? Oldim. Haval avtosalonim bor. Xalqni o'ylagan holda 48 oyga 1,5 milliondan to'g'ri keladigan qilib tarqatyapmiz halol narsaga. Ha, menga ham olib bera olasizmi? Voy, да, конечно. Osiyo bozor to'g'risidagi Qarshi Haval avtosaloniga borib, Qoddisga bardan kelimsang, bitta mashina senga sovg'a qilib yuborishadi. Mayli unda, Qarshi Havalda ko'rishguncha. Bo'pti, hisobiga. I i i i i i i. Obbo, o'ziniki ekan-ku. Jinni, ahmoq, garang, nima buncha katta ketirasan? Oxirgi avtobusingiz o'tib ketdi, yuring, olib borib qo'yaman. Mal, mal, mal. Ketdik.